Heyo, hammaga salom, sizlar bilan Sharkimiz kanalidasizlar. Bugungi videomizda shu hamma karpartingchilarga vizib tashlayman. Gonka vizib tashlaman bugungi videoda. Bu oddiy karparting emas, mod. Cookies kanalidagi M5 KS modi. Telegram kanalimga tashlab qo'yman. Profilda silka bor. Shundan kirib men qo'shilib men bilan o'ynashingiz mumkin. Bu KS M5 KS ichidan haydaymiz. İçini ko'ramiz, ichini bir xil. M5 numaralari 777 om degan numeri ham bu. KS qilingan hamma yeri. Gonka tashima. Moyason KS logosigacha bor M5 ni. Oldimizdagi yangi yil bayrami bilan hammani tabriklayman. Hammaga baxt, omad olib kelsin. Video yoqayotgan bo'lsa like bosib, obuna bo'lishingizdan chiqmasa, ketdi bir haydaymiz. Sekin. Hozir bu KS'ni hozir sotib oldim. Yangi, hech narsa qilinmagan. Prosta nomer sotib oldim, bo'ldi. Hamma o'zincha, hali buni keyingi videolarda tuning qilib ko'rsatamiz. Hamma o'ziniki. Esamu Gonkadan oldim buni. Stage bo'lmagan bu. Ko'rib chiqamiz, 100 ga necha sekundda chiqadi. Drift modi yo'q. Ketdi 4 balon tortadigan qo'ydim. 0 dan 100 gacha necha sekundda chiqadi, ko'rib oling. Hozir telefonga kiramiz. Track reset bo'lsa. Pastga tushiramiz. Ketdi. 1 2 3 bos. Stage bo'lmagan mashina. Tushib ketdi. Noldan 100 gacha 7 soniya 74 sekundda chiqdi. 60 gacha 6 sekund 43 nimada chiqdi. Bu mashina uchun og'ir natija bu. Bu hali stage 3 qilamiz buni maksimal. Keyingi videolarda keyin bu mashina bilan hammaga vizib tashlayman. Qoqadi, buni tuning qilaman. Bir kun ketadi buni tuning qilishga ham. Hali shu videoda shunaqa bo'lib turgan bo'lsa, hali o'zgarib ketadi. Boshqa mashina deb o'ylaysizlar buni. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasa, like bosib qo'yish ham esdan chiqmasin. Yangi yilgacha 100 ta bo'laylik.
dronda olamiz. Bu Moyasandro Bondrolisa esdalik uchun rasmga tushirib qo'yaman. Chuqur tushdi. Hammaga bo'ldi. Videoni shu yerda tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa obuna bo'lib, like bosish. Esdan chiqmasdan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.